Oyi, erga tegsang maza bo'ladi dudinglar, mazam bo'lmayapti-ku. Nima, mandan qutulmoqchimidinglar? Nima bo'ldi yana? E, charchab ketdim itdek ishlab. Man dam olamanmi, yo'qmi? O'sin chursang, o'tib ketadi hammasi. O'sin? Ko'p yashay, o'sin. Bo'ldi, bo'ldi, yetdi mana bu ish. Boring, ko'chalarni supurib tozalab keling. Xo'p, bo'ladi, opajon. Opajon degan tillaringga shakar. Voy, buncha mazza o'sili bo'lish. Hoy, o'sin, ariqlarni ichi ham qolib ketmasin, yaxshilab supurib qo'ying. Xo'p, bo'ladi, opajon. Voy, opajon degan tillaringga shakar. Voy, opajon, bering, men o'zim yeb qo'yaman. Voy, nima bu? Buncha mazza. Opajon degan tillaringga shakar. Opajon, qo'yavering, men o'zim yig'ishtiraman. Siz choydan iching. Voy, muncha mazza. O'zimni qaynonadek his qilyapman-ku. Ha, opajon degan tilingga shakar. Ovsin, televizor yoqib yuboring. Xo'p, bo'ladi, opajon. Opajon degan tillaringizga shakar. Ovsin, pashshalarga ovqat berib yuboring. Ovsin, alla etib yuboring. Ovsin, ichimdagini toping. Ovsin, boshimni qashib yuboring. Voy, oyi, to'g'ri aytgan ekansiz. Ovsin tushdi, qo'limdan hamma ishni oldi. G'ing demay, hop bo'ladi, opajon deb hamma xizmatimni qilib yuribdi. Voy, tilingga shakar. Voy, oyi, bilasizmi, o'zi boy bo'lsa ham mandan battar лох ekan. Hamma ishni bir oydan beri indamay qilib yuribdi. Ey, oyi, anta tur, toz qilib yuboraman. Ha, ovsin, yaxshimisiz? Bolani tegini almashtirib qo'yarsiz. O'zingiz almashtirib qo'yarsiz, men. Tushunmadim. Nima bu? Bu Chikako tursikchali tagliklar ichida eng zo'ri. 12 soat namlikni ushlaydi, bolajoningizga allergiya bermaydi, mazza qilib ishlatasiz. Shuncha ma'lumotda nima keragi bor? Ko'p gapirmay tegini almashtirib qo'ysangiz bo'ladi-ku, o'zi. Uzr, opajon, bir oy xizmat qildim. Oyjonni ham duolarini oldim. O'ylaymanki, sizni ham duoyingizni oldim. Adam uch xonali uy olib berganlar shahar markazidan. Biz endi o'sha yerda yashaymiz. Voy, duo? Uy, shahar? Nima deganingiz bu? 10 yildan beri bizda duo olmagan. Siz bir oyda duo oldingizmi? Iya, og'zi qiyshiq bo'lsa ham boyi qizi gapirsin ekan, a? Bilmadim, siz ham sabr qilsangiz, duo olib qolarsiz, opajon. Men ketdim. Ye, opajon degan tilingiz.